Sarmoyasiz 700 ming so'm kerak bo'lsa, undan ham ko'proq bo'lgan pulni umuman sarmoya kiritmasdan ishlab olsangiz bo'ladi va u pullarni yechib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz bir kunda, xohlasangiz ikki kunda ishlang. Bu sizning harakatingizga qarab. Hozir qandayligini sizga tushuntiraman. Undan oldin har doimgidek tekin pullarimiz orqali aniqlaymiz. Bilasiz, har bitta videoda men 2 ta odamga tekinga pul o'tkazib beraman. Buning uchun faqatgina kommentariya qoldiring va bo'ldi, siz avtomatik mana shu konkursimiz g'olibiga aylanasiz. Endi siz pul olish uchun esa like va obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Shuning uchun hozirroq bosib qo'ying, kech bo'lmasin, esingizdan chiqib qolmasin va keyingi o'yinda pullar yutib oling. Xo'p, birinchi akkauntimiz egasi, g'olibimiz egasi Mo'minov akkaunt egasi bizni 50 rubl, ikkinchisi esa Neft Oil akkaunt egasi bizni hozir 30 rubl pul yutib oldi. Albatta, bu g'oliblar Telegram orqali bizga spotlarini tashab ko'rsa, like va obuna bo'lish tugmachasini bosgan bo'lsa, pullarini albatta o'tkazib beramiz. Biz esa videoni boshladik. Yangi tadbir e'lon qilingan Novopusk sayti haqida gaplashib o'tamiz. Bu saytda hozir referral uchun yana bonus beryapti. Buning uchun strategiyani yoqish kerak. Strategiyani yoqish uchun nima qilish kerak? Siz ro'yxat o'tkazgansiz ekan, mana shu main bo'limini screenshot qilib, Telegram, ya'ni yopiq gruppasiga bonus deb yozib qoldirib, mana shu screenshotni jo'natishingiz kerak bo'ladi va sizga 100 dollar tekin pul o'tkazib berishadi. Albatta, bu Telegramni ssilkasini opisiyada qoldirib qo'yaman. Va xuddi shu tarzda sizlar taklif qilgan odamlar ham o'zini mana shu bo'limini screenshot qilib, bonus olish kerak va mana shu olgan 100 dollar bonus puliga mana shu strategiya bo'limiga o'tib, start tugmachasini bosib, mana bu joyda trade password degan joyga ro'yxatdan o'tganingizni qo'ygan parol va strategiya amount degan joyga esa hisobda bor ana shu 100 dollar tekinga bergan parolni qo'yib, ular ham sarmoyasi tarzi 6 dollar pul ishlashi mumkin va sizdan xuddi shu tarzda 10 tadan taklif qilib 3 dollar bonusini olsangiz bo'ladi. Va sizlar ko'rishingiz mumkin, ya'ni ekranlarda poy chiqarib qo'ydim. 200 tagacha odam taklif qilsangiz, sizlar 60 dollar pul olasiz, ya'ni bu degani har 10 ta odamga sizlarga 3 dollardan pul beraveradi. 20 ta taklif qilsangiz 6 dollar, 30 tagacha 15 dollar, xuddi shu tarzda adashmasam 9 dollar deganim. Xo'p, MyTeam bo'limi orqali sizlar ana shu do'stlaringizga taklif qilasizlar va necha do'stlaringiz borligini ko'rsangizlar bo'ladi. Mana shu strelkani bir marta bosamiz va bizga to'liqroq ma'lumot beradi. Bu meni 3-chi akkauntim, ya'ni men 2 ta akkauntimdan pul oldin taklif qilib pul yechib olganman. Bu mana shu 3-chi akkauntimda hozir 274 ta referralim bor. Xo'p, pastda invite friends tugmachasini bosib turib, sizlar oldin taklif qilsangizlar bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, sizlarga pastda referral turibdi. Shu ikkinchisini kopiya qilib, do'stlaringizga tarqatishingiz kerak va do'stlaringiz ham daromad oladi va pul ustilar ham ularni taklif qilib strategiyani yoqqan uchun sizlar ham bonus olasiz. Xo'p, bonus nima, ya'ni strategiya nima, to'liq tushunmayapman deganlar uchun kanalimda bor, bemalol o'tib o'rgansangizlar bo'ladi. Pul yechish juda oddiy. Withdraw tugmachasini bosasiz va withdraw adres degan joyga TR20 adresni qo'yasiz. Amount degan joyga, ikkinchi joyga kerakli pul yechadigan parolingiz, verification code degan joyga send tugmachasini bosib, ana shu qaysi elektron pochtadan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, ana shu elektron pochtadagi kod boradi, ana shuni kiritishingiz kerak va trade password degan ro'yxatdan o'tgan parolingizni va oxirgi joyga esa ana shu rasmdagi kodni kiritishingiz kerak bo'ladi. Tez gapirib olgan bo'lsam, uzr so'rayman, chunki bular narsalarni men 2 marotaba tushuntirganman va hozir 3-chi marta yana sizlarga tushuntiryapman. Va bu joyda sizlar pul kiritib ham yaxshigina pul ishlasangiz bo'ladi. Chunki sayt yana ishlash niyati bor. Sababini aytadigan bo'lsa, menga hech kim aytgani yo'q. Bu narsani men sizlarga aytayapman. Sababi hozir juda ko'pchilik tekinga pul o'tkazib beryapti. Endi bu degani sayt endi bu pullarni qoplash uchun ham yana ko'p ishlaydi. Shuning uchun sarmoya kiritib ham mana shu adresga pul o'tkazib, sarmoya kiritib pul ishlasangiz bo'ladi. Pulingiz tushmasa, mana shu saytni o'zini menejerlarga ham yozsangiz, tushirib beradi 100%. Sayt 100% to'laydi. Men o'zim 2 marotaba pul yechganman. Bu hech qanday reklama video emas. 100% bu umuman reklama emas, do'stlar. Ya'ni men aniq ayta olaman. Buni men o'zim xohishim bilan sarmoyasiz pul ishlayman deganlar uchun o'rgatyapman. Xolos, sayt to'laydi. Ro'yxatdan o'tishga keladigan bo'lsak, birinchi joyga o'zingizlarning username, ya'ni o'zingizlarga bitta username o'ylab topishingiz kerak. Ikkinchi joyga o'zingizlarning elektron pochtangizni qo'shishingiz maslahat beraman, chunki pul yechayotganlarda va shunaqa joylarda sizlarga albatta kod keladi. 3-chi, 4-chi joyga o'zingizlar bir xil parol o'ylab topib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Invite code degan joyda sizlar avtomatik kod chiqib qoladi. Agar opisiyada orqali ssilka orqali kirsangiz va verification code degan joyga ana shu rasmdagi kodni kiritasiz va confirm tugmachasini bosasiz. Men 2 marta pul yechganman. Bittasida 3 soatda, bittasida 5 soatda tushirib bergan. Sayt 100% to'laydi.